Yangi yil bu yerda mahalliy bizneslar uchun qo'shimcha daromad qilish davri. Qayerga qaramang, yarmarkalarni, maxsus savdo rastalarini ko'rasiz. Festivallar deyishadi. Festivallar endi bu mahalliy bayramlar. Bozor qizigani sari musiqa sadosi ham balandroq yangraydi. It's just a great opportunity to Washingtonda kim yashab ishlashini bilmoqchi bo'lsangiz, ular bilan shu yerda tanishasiz, deydi David Schindler. Uyda televizor ko'rib o'tirgandan ko'ra dam olish uchun shu yerga kelgan ma'qul. Musiqa va bozor. Hech yerda yo'q mahsulotlar topasiz. Yevropada shunday yarmarkalar ko'p. Yoqadi menga, deydi David. Yangi yil oldidan bunday bozorlarni tashkil etish Yevropada azaliy odat, ayniqsa Germaniyada. AQShda dam olish kunlari ko'rasiz bunday bozorlarni. Qo'lda ishlangan antiqa narsalarni ustalarning o'zlari sizga sotadi. Mahalliy iqtisodga foyda. Hunarmandlarni va ularning ijodini qadrlash kerak, deydi Tom Rall, tashkilotchi. Ularning muxlislari va mijozlari avvalo mahalliy aholi. Sayyohlar ko'p keladi butun dunyodan. Ishlab chiqaruvchi, savdogar va xaridor hammasi o'ziga xos odamlar. Mahsulotlarning o'z tarixi bor. Erinmay sizga gapirib berishadi. Bu yarmarkada 160 mahalliy hunarmand va tadbirkor o'z mahsulotlarini taklif qilmoqda. Ayrimlari suvenir, ayrimlari esa kundalik hayotda ishlatiladigan ashyolar. Kiyim-kechaklar, taqinchoqlar, sovun, tez ketadigan mollar. Bozorlar baribir maza, kattami kichik farqi yo'q, deydi Crystal Stable. O'zingizni odamlar orasida his qilish, g'ala-g'ovur ichida bo'lishning o'ziga ashti bor. Mahsulotlarni tomosha qilishning o'zi bir sarguzasht. Qo'lda ishlangan san'at asarlari noyob. Yeguliklar ham serob, xilma-xil nonlardan tortib shirinliklargacha. Bozorga borgan odamning qorni tez ochadi. Savdolashgandan keyin miriqib ovqatlangingiz keladi.